Assalomu alaykum hurmatli ustozlar va aziz sinfdoshlar. Bugun men juda muhim mavzu haqida aytib bermoqchiman. Ilm ol, hunar o'rgan. Hozirgi kunda har bir yosh inson oldida turgan eng muhim vazifalardan biri sifatli ta'lim olish va munosib kasb egallashdir. Chunki zamonaviy dunyoda aynan bilimli va malakali insonlar hayotda o'z o'rnini topa oladi. Ta'lim inson yo'lini yorituvchi nur. Kasb esa uni mustaqil va jamiyatga foydali shaxsga aylantiruvchi kuchdir. Avvalo, ta'lim insonning dunyoqarashini kengaytiradi. Maktab va boshqa ta'lim muassasalarida biz to'g'ri fikrlashni, muammolarni hal qilishni va hayotda to'g'ri tanlov qilishni o'rganamiz. Bilimli inson qiyin vaziyatlarda yo'qolib qolmaydi. Aksincha, oqilona qaror qabul qila oladi. Ta'lim olish va kasb egallashda muvaffaqiyatga erishish uchun ma'lum bir rejaga amal qilish muhim. Birinchidan, maktabda yaxshi o'qish va asosiy fanlarga e'tibor qaratish zarur. Ikkinchidan, o'z qiziqish va qobiliyatlarimizni aniqlab, kelajak kasbini to'g'ri tanlash kerak. Uchinchidan, doimo o'z ustimizda ishlab, ko'nikmalarni rivojlantirish lozim. Chet tillarini o'rganish, zamonaviy texnologiyalarni egallash, qo'shimcha kurslarga qatnashish. Shuningdek, mehnatsevar, intizomli va maqsadga intiluvchan bo'lish juda muhim fazilatdir. Vaqtni behuda o'tkazish esa eng katta yo'qotishdir. Shu bilan birga, kasb egallash har bir inson uchun hayotiy zaruratdir. Kasb bu nafaqat daromad manbai, balki insonning jamiyatdagi o'rnini belgilovchi omildir. To'g'ri tanlagan kasb insonning nafaqat moddiy, balki ma'naviy jihatdan ham boy qiladi. Eng muhimi, kasb tanlashda o'z qalbimizni tinglash. O'z kasbni sevib ishlagan odam ishidan zavq oladi va katta yutuqlarga erishadi. Masalan, shifokor odamlar hayotini saqlab qoladi. O'qituvchi yosh avlodni tarbiyalaydi. Kosmetolog esa insonlarga go'zallik va o'ziga ishonch bag'ishlaydi. Har bir kasb jamiyat uchun muhimdir. Bugungi yoshlar uchun imkoniyatlar juda ko'p. Chet tillarni o'rganish, zamonaviy texnologiyalarni bilish, qo'shimcha kurslarda qatnashish. Bularning barchasi kelajakda yaxshi mutaxassis bo'lishga yordam beradi. Eng muhimi, vaqtni behuda sarflamasdan doimo o'z ustida ishlashdir. Bundan tashqari, kasb tanlashda inson o'z qiziqishi va qobiliyatini hisobga olishi kerak. Faqat boshqalarning maslahatiga qarab tanlagan kasb ko'pincha kutilgan natijani bermaydi. Inson qalbiga yaqin sohani tanlasa, u yerda tezroq rivojlanadi va muvaffaqiyatiga erishadi. Xulosa kelib aytganda, ta'lim olish va kasb egallash har bir yosh uchun eng to'g'ri yo'ldir. Bilim va ko'nikmalar insonni yuksaltiradi va uni jamiyatga foydali shaxsga aylantiradi. Agar biz bugundan tirishib o'qib, o'zimizga mos kasbni egallasak, kelajakda albatta muvaffaqiyatli va baxtli inson bo'lib yetishamiz. Umid qilamizki, bu tavsiyalar har birimizni ilm olish va hunar o'rganishga undaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.